Assalomu alaykum. Bugun biz basketbol challenge olamiz. Asl, man, Behruz eng kattasi. Hozir birinchi bu Asl tushiradi, mana. Ko'ramiz tushirishini. Bir, uch, ketdi. Penaltidan uchta imkoniyat. Qayerdan otasizlar penalti? Birinchi tushdi. Aslida hozir 1 ball. Shunaqa o'ynasa ko'tariladi. Behruz tushirdi. Nima degani? Ani bola. Damir. Mana Damir tushira olarmikan? Va tushirdi bolaki. Hamma hozir 1-1-1. Hech kim emas. Endi yana Aslligali. Ko'ramiz, Asl otyapti. 1, 2, 3, ketdi. Tushmadi. Asl yutqazganni наказание nima yutqazgan uchun? Yutqazganni basketbol botiraymi? Manda imkoniyat qoldi, do'stlar. Bekursam tushira olmadim. Baribir hozir ham bitta imkoniyatimiz bor. Bitta bittadan otasiz Damir bilan. Ha, tushmadi. Do'stlar, hamma Suraman degan. Kim? Mani galim u. Ana, men birinchi bo'lman. Otasi Давай, Asl otdi. tushmadi. Asl imkoniyat yo'q bo'ldi. Basketbol botirib chaqirishimiz ham mumkin. Hali. Va Bekruz! Famos Bekruz. Mani galim. Jinnini qara. Bitta tushirib, endi boshqa otozibdi. Давай. Ana shit. Silliq Birinchi challenge. Ey, sen otsana-yu. Yana otsana de. Nega? Yana otsana sen. 2-2 bo'lib qoldi. Давай, давай, Bekruz. Kasallar, kasal tushira olmasda endi maqta yozib. Javob, men tushaman, yutqazam. Lopillab, lopillama bor oyoqqa. Lop-lop qilmayin. Ha, lop-lop. Bo'ldi, oxirgisi meniki. Ot. Ha, to'g'ri. Ha. Men bu. Ey, so'kma, ey. Ha, so'k ketdi. Hali imkoniyati bor. Imkoniyati bor endi. Bu bir boshladi, to'g'ri, imkoniyati yo'q. Ha, bo'l, qoch. Ey, men yutdim. Ikkinchi challenge. Ikkinchi challenge qilamiz. Ozgina pauza bo'ladi. Ozgina pauza bo'lib turadi. Do'stlar, ikkinchi challenge boshlandi. Ana Asl o'zicha xizmatda hozir yutqazuvdi. Asl bilan Bekruz yana har doimda birinchi bo'lib o'tadi. Nima sho'xlaring bor? Xo'sh, давай. Bekruz o'tyapti, ketdi. Bekruzga tushira olmadi. Aslga galib. Tushirsa ko'tni, Bekruz ko'tini kesadi. Ana Asl va tushmadi. Tushmadi bu Asl. Endi mani galim. Olib kelish deb Mani Damir. Saraylardan o'tgan. Yo'q. O'tmaysan. Omadim bor, tushirsam, yana ikkisiram bo'ladi. Yo, uchtirammi? Tushdida. Ha, tushmay qoldi. Omadsiz bo'ladi. Hech kim tushira olmadi hozirchalik. Bekruz tushirmadi. Hozir esa Asl gali ketib qoldi. Ikkita gali qoldi. Mana tushiramiz. Katta oddiy katta kerak menga. Bunaqa. Syomka ketdi va tushirmadi. Mani galim. Yusuf, ben uchinchisi tushiraman, uchinchisi tushiraman. Ha, uchinchisi Mani galim, ey, to'g'ri. uchinchisi tushiraman. 100%, uchinchisi tushiraman. 100% tushiraman uchinchisini. Mani galim. Mani galim. Sharmanda qilib beradi. Basketbol komanda uchun mana oltin to'pladi ular. FIFAniki original. Mana. Mana. Mana Bundan Molten. ikkita bor yana turibdi. Kelsanglar, shu akademiyamiz ko'chirsanglar, shu trenirovka qilamiz. Nafar osmon kosmosdan tushib ketdi-yu. Otasan ey. Ko'zim narsa kirib qoldi. Endi Bekruz deganim. Qaratamiz, partiga Bekruz otadi bir. Va tushmadi. Bekruz hamma gali ketdi. Asli bilan Vali galim qoldi. Qoch, qoch, qoch. Va asllik silliq tushdi. Endi men otishim. Bilan bola bunaqa qochish uchun endi shu kanalga obuna va like bosib qo'yishingiz kerak. Silliq ko'p bo'ldi. Ana o'xshaydi. Michael Jackson. Bola asligali. Omad menga ko'pdan qaratdi. Asli videoga o'sha motorni endi otadi qani. Do'stlar, meniki повтор bo'ladi. Повтор bersin. Videoga olib ber. Operatorimiz yaxshi ishlamoqda. Pul to'lamoqda. Pul to'laymiz dedi mana bu. U ham o'yinchi ham operator. Nasıl kanalimiz lo'xi. Qoching jinni. Jay qani. Ben dolduga qaraylik do'stlar. Qoching. Do'stlar biz qaraylik. Qo'rar bolasi, qo'r. Qochay! Ya qoshlaringni nimasi? Silliq tushmadi-da. Mana berchi. Mana yarim dovda. Yes. Do'stlar, aslligali ko'ramiz, tushiradi, tushirmaydi. Partiya qaratamiz va tushmadi. Yo'q, meni galim. Qanaqa seni galing sen? O'yindan chiqib ketding. Masim. Mani galim. Bo. Sen hali umuman tushirmading. Biz bir-bir bo'lib qoldik. Tusharmikin, tushmasmikin? Tabii ben mi çıkıp oluyor? Do'stlar, men ham tushira olmadim. O'yin bitganidan keyin, o'yin bitgandan keyin penalti bo'ladi bitta shotdan keyin. Asl, qara, agar tanaffus ham yana o'tgandan keyin yana bitta imkoniyat bor-ku, undan keyin yana tushira olmasa penalti bo'ladi, tushundingmi? Varta. Varta stili kut. Asl udar tugadi, bo'ldi. Agar men tushira olmasam penalti seriyasi. Lekin bu просто ular dedi. Lekin sizda. Boy. Şu. Kamera bunichi fonarini yoqib qo'yish kerak edi-da. Sani otdim. İşte. Damir, Dalir. Film.